Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana qo'yxonamizning tashqi ko'rinishi. Havo ozigani sababli yonboshlarini ochib qo'ydik. Xatkamroq bo'ladi degan umiddamiz. Hozir ichkarilarini ko'rsatib boraman. Mana ichkariga holat. Qo'ylarimiz maza qilib o'tlarini yeyapti. Ularga maosh to'pon berib qo'ydik. Mana. Bunisi sal hurkobroq. Odamdan cho'chiydi. Qulog'ida nomeri bor. Mana kirtillatib yeyishini qaranglar. Zag'lajadi. Mana buni qoshlari bor, oq. Ko'zlarining tepasida. Hozir buni bolasini ko'rsataman. Mana bu qo'chqor, o'shani bolasi hozir ko'rsatganimda buni ham qoshlari oq. Mana ko'rib turganingizdek. Bu tomonida ham. Qorlar. O'zgarishlari yaxshi. Joylari zo'r, taglari quruq. Mana kichkina qo'chqorlar. Ular ham maosh topmayapti. Bu kichkina malish. Haliyam joyi yo'q. To'g'risi vaqt bo'lmayapti bunga joy yasagani. Odam go'ncha tashlanadi sabab chatoqroq. Bularni ham joylari zo'r. Voh, voh, kameraga qarab sakraydi bu. Taglari ko'rib turganingizdek quruq. Va bular ham. Va o'xirlarda o'tlar yotibdi mana yerda. Ya. Bu tomoni mosh to'pon. Shunaqa gaplar aralashtirib beramiz. Bular ham mosh to'pon bilan band. It boshi yaxshi qo'chqorlarimiz. Mana malish endi bu tomonda. Yuraveradi mana shunaqa aylanib. Zot yaxshi qo'chqor quloqlari uzun. Bu kattalari. Otlarni maza qilib yeyishyapti mana. Ko'rib turganingizdek. Ama bittasi odamdan qo'rqadi. Qachon oldidan uzoqlashsangiz, keyingina o'tiydi. Hech shunaqa gaplar. Mana bu ham nomerli. O'sha ikkalasi sherik turga kelgan mana shu bilan. Mana shu qulog'ida nomeri borlar. Mana bu qo'chqorimiz. Edilbay mi, Arashanmi? Bilganlar yozinglar kommentariyaga. Qanaqa zotligini. Lekin juda yirik qo'chqor. Mosh to'pondi juda sevib iste'mol qilishadi bular. Tamam.
Ularni ham ochib tashladik. Sal havo aylansin deb. Joyimiz katta, lekin issiq, juda issiq. Mana bu tomoni. Salafallarni yarim yog'latib ochib qo'ydik. Bu tomoni shart emas, ozgina joyi. I bu tomonni ochib qo'ydik. Suvlari bor. Mana bu tomondan ham ko'rsatib qo'yay. Haliyam hurkak. Mana 5 minut 6 minutdan beri o'tiga yo'q. Qarab anqayib turadi. Mayli o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.